Chiroyli lablaring ismimni aytsa, yurakni bir to'xtab urgani shirin. Atrofingda shuncha oshiq turganda, ko'zing faqat meni ko'rgani shirin. Qo'l ushlashib kirdik sevgi bog'iga, qizarib qaradik qizg'aldog'iga. Dastxatlar qo'yilgan ishq devorida, ismimiz yonma yon turgani shirin. S плюс M barobar sevgilim sen. Birinchi hayajon, yangi harorat. M плюс S barobar taqdirim sen. Tilimda shu duo bo'ldi ijobat. Vau. Ovozingiz вообще zo'r ekan. Ey, rahmat, rahmat. Ovozingizni eshitib qizlar o'qibdi-ku. Yoqdimi sizga haqiqat? Mashinada kamera bor singlim, aytib qo'yay. Instagramga joylasam bo'ladimi bu videoni? Sababi, sizdan so'raganim sababi, o'tgan safar shunaqa qilib video qilgandim, bir qiz bilan muammo bo'lib qoldida, videoni olib tashlang, unaqa bunaqa to'g'ri kelmaydi manga deb. Shunga o'zida aytib qo'yganim yaxshida bu safar. Rahmat, kattakon. Salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'ling.